oliy <laughs> sud prokuratura shuni ko'rib qo'ysin qo'rg'ontepa tumanida haqiqat yo'qligini mana chaqirishsin kerakli joyga boraman men haqiqat yo'q mana mana qog'ozda qolgan o'zbekistonda mana Odamlarning norozichiligini yo'qotish vazifasi menimcha qo'yildi Mana bilet raqamlari uchib ketgan samolyotini reyslari berganman deyapti bu yerda yollanma guvohlari 12 ikkita epizodda ko'rsatilgan binoan sud oliy sud raisi yangi bo'ldi besh yuz uch million hamda yigirma yetti ming aqsh dollari hamda cobalt avtomashinani sotib yuborgan deb nima qaragan zakaz asosida tergov qilgan assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar ayni paytda biz andijon viloyati qorasuv shahridanmiz sababi bu yerda tad bir tadbirkor oilani farzandi ba'zi bir tuhmatlar orqasidan turmada o'tiribdi degan bir, bir murojaat bilan bizga chiqishdi shu sababli biz hozir ayni paytda mana kech bo'lishiga qaramasdan shu joyga yetib keldik ularni aytishiga qaraganda tergov organi tomonidan unga nohaq ayblovlar qo'yilmoqda deyishyapti endi hali sud yakuniga yetmagan suddan odil hukm kutishyapti qolgan gaplarni o'zlarini murojaatlaridan eshitasizlar qanchalik darajada yurtimizda qanaqangi ishlar bo'lyapti men andijon viloyati qo'rg'ontepa tuman qorasuv shahri birlik mf pichoqchilar ko'chasi yigirma beshinchi xonadonda yashovchi o'zbekiston respublikasi fuqarosi asqarov xo'ja siddiqovich bo'laman mening uh, hozir uh, murojaatim o'zbekiston respublikasi bosh prokurori nig'matilla yo'ldashevga hamda o'zbekiston respublikasi oliy sudi baxtiyor islomovga murojaatim quyidagilardan iborat uh, men andijon viloyati qo'rg'ontepa tumani nazorat organlari prokuratura xodimlari hamda qo'rg'ontepa tuman ichki ishlar bo'linmasi tergovi xodimilari yuzasidan shikoyat qilib murojaat qilmoqchiman shikoyatimni asosiy sababi mana ıı, bir necha kundan bergi andijon viloyati qorasuv shahrida yashovchi abdumo'minov shukurullo shavkatjon o'g'lining qo'rg'ontepa tuman jinoyat ishlari e, sudida jinoyat ishlari sudyasi ozodbek e, aka nig'matullayev ko'rayotgan ishi e, yuzasidan murojaatim shu tergov jarayonida murojaatim e, tergovchilardan norozi bo'lgan joyim e, andijon viloyati qorasu shahrida yashovchi o'zbekiston respublikasi fuqarosi qodirov umidjon qorasuv shahrida yashovchi abdumo'minov shukurullo ustidan shikoyat qilgan shikoyatda o'n ikkita qismdan iborat bo'lib go'yoki ikki ming yigirmanchi yil aprel oyidan ikki ming birinchi ikki ming yigirma birinchi yil sentyabr oyiga qadar abdumo'minov shukurullo qodirov umidjonni ishonchini oqlab ishonchiga kirib go'yoki besh yuz uch million so'm o'zbek pulida yigirma yetti ming aqsh dollarida hamda bitta cobalt avto mashinasini aldov yo'li bilan qo'lga kiritib sotib yuborgan degan arizasi yuzasidan sud jarayoni davom etdi bir necha kun davomida sudga chiqarishda tergov nazorat organi xodimlari jumladan prokuraturaga yozgan qodirov umidjonni arizasi bo'yicha ichki ishlar bo'linmasiga tergovga yuborgan ishni i̇şte, ichki ishlar xodimi e, tergovining olib borgan tergovchisi adipatto ismlik tergovchi yuzaki qaragan tergovga bir taraflama qaragan zakaz asosida tergov qilgan tergov jarayonlari daже da olib borilmaganda oddiy fuqaroni hech qanday telefon audio yozuvlari даже til xati даже e, yozma shartnomasi hattoki notarial idorasi orqali tasdiqlanmagan hujjatlarga asosan davo qilish yo'li bilan go'yoki o'zini yonida yurgan yana bir marta qaytaraman go'yoki o'zini yonida yurgan zokirjon qudratillo abdukarim shaxslar yonida yurgan deyishimni sababi bular e, bir yarim yil davomida guvohlik tariqasida yonida yurganmish yoki aslida bular abdukarim zokirjon qudratillo shaxslar qodirov umidjon bilan birgalikda soxta ta'minot firmalarini ochib birgalikda ishlashadi bular haqiqatda qo'rg'ontepa tuman o'ramida joylashgan xalq banki agro banki va boshqa e, banklardan ta'minot sifatida chiqqan imtiyozli kreditlarni hisob raqamlariga to'plab tushirib tadbirkor abdumuminov shukurlodni hisob raqamlariga o'tkazishgan o'tkazishib go'yoki mahsulot oldim deb birga bir shaklda -bir naqd pullarni olgan naqd pullarni olib bularni yopish maqsadida go'yoki men pul olmaganman qarama qarshi qilib yozib mana shuncha besh yuz uch million hamda yigirma yetti ming aqsh dollari hamda cobalt avtomashinani sotib yuborgan deb davo qilgan tergovda abdumo'minov shukurulloni hech qanday asossiz tergov ham olib borilmadi bir yarim bir oydan ortiq bir oydan ortiq tergov bermasdan sudga chiqarildi sud jarayonida tuhmat qilganligini sababi aniqlandi epizodlarda qarang go'yoki ikki ming yigirmanchi yil may oyida qorasuv shahri uchta yigirma ko'chasida joylashgan sharif monti oshxonasida shukurullohga sakson millionlik plastik berdim deyapti bu yerda guvoh bo'lmagan deyapti shukurullo ushbu pulni birga bir qilib beraman deb ikki uch kundan keyin menga ellik millionni berib o'ttiz million bermadi deb murojaat qilgan sudda o'sha şey, ularni ustida bo'lgan guvoh sharobiddin ismli qora suv shahrida yashovchi xolis guvoh borib o'z guvohlik anaqasini berdi ko'rgazmasini ko'rgazmasida shukurulloh bilan umidjonni o'rtasida bo'lgan suhbatda bo'lganligi o'sha mahalda bir ozdan keyin plastikni olib shukurulloh ketib sumkada pullarni olib kelib berganligini guvohlik berdi bular arizasida menga o'sha kuni pul bermagan degan qarang yana bitta epizodda ikki ming yigirma birinchi yil aprel oyida toshkentdan men tanishimga aytib to'rt ming aqsh dollari berdirganman shukurlohga deyapti bu yerda shafyor haqiqatda hech qanday to'rt ming dollar olib kelmaganligini bir necha bor shukrullo tadbirkor shukrulloni uch ming aqsh dollarini toshkentdan olib kelib berganligini aytgan bu sudda namoyon bo'ldi ikki ming yigirma birinchi yil avgust oyida shukrulloga umidjon andijondagi bankda ishlovchi yana bir marta qaytaraman bankda ishlovchi xodimidan besh ming aqsh dollari qarz olib berganman deb ko'rsatgan ko'rgazmasida sudda rizayev rahmonali haqiqatda o'sha kuni yigirma birinchi yil avgust oyida toshkentdan kelayotib andijonda shoxbekatda tushib qolib kelayotgan mahalda qorasuvga pochta borligini shunga jo'na umidjonga даже umid bars degan fuqaroga kelyapti degandan keyin haqiqatdan taniyman degandan keyin u yoqdan bank xodimi shafyorga berganligini ko'rsatib o'tdi u ushbu pullarni shukurullo emas haqiqatda umid barsga berganligini sudda o'z anaqasi ko'rgazmasini berdi bu yerda ko'rgazmada umidjonni ko'rgazmasida rahmonali orqali shukurulloga berganman degan qarang yana bir marta yana bitta epizodda hmm. ikki ming yigirma mi, birinchi yil o'ninchi oktyabr kuni shukrullohni ukasi zikrillohga sakkiz ming uch yuz aqsh dollari berganman deb murojaat qilgan yani, arizasida qarang bu yerda ikki ming yigirma birinchi yil o'ninchi oktyabrda berganman deyapti bu yerda yollanma guvohlari o'n ikkita epizodda ko'rsatilgan abdukarim zokir degan guvohlari bular ham ko'rgazma beryapti haqiqatda pulni berganda biz bor edik abdukarim ham zokir ham shuni tasdiqladi lekin sudda zikrillo bilan onlayn telefon orqali sud hayati tomonidan ozod aka tomonidan suhbatlashilganda ushbu fuqaro zikrillo dubay shahriga ishlagani ketganligini bildirdi hattoki ikki ming yigirma birinchi yil yigirma sakkizinchi iyun oyida hujjatlarga asosan taqdim qilindi bu hujjatlar nimalardan iborat mana bu yerda zikrloni mana pasporti orqasida dubayga kirib borganligi haqida pechati undan tashqari mana bilet raqamlari mana uchib ketgan samolyotini reyslari hujjatlarga asoslanib turib bu yerda bularni yolg'on guvohlik berganligini ko'rasiz bu ushbu hujjatlar tergov organlarida ham mavjud prokuraturada ham e, ichki ishlarda ham ichki ishlar xodimlari bunga e'tibor ham bermagan qarangki sudda qatnashgan e, prokurorga ushbular taqdim qilinganda bular soxta emasmi deyapti nazorat organi soxta haqiqiyligini tekshirish ularni qo'lidaku alam qilib gapirayotganim andijon viloyati qo'rg'ontepa tumani nazorat organlari kelishilgan holatda ishlaydi prokuratura hamda ichki ishlar xodimlari shaxsan menga nisbatan ham ikki ming yigirma ikki ming yigirmanchi yil o'n to'qqizinchi avgust kuni no haligi nima desa bo'ladi yolg'on ko'rgazmalar soxta med ekspertiza xulosalari orqali go'yoki davlat hokimiyat vakilini urdi deb ish qo'zg'ashgan men ushbu sudda ichki ishlar xodimlarini hech ikkilanmay aytaman bular zakazga ishlaydi deganimni sababi ismi familiyalari bilan aytib berishim mumkin uchastka noziri toshmatov fayzillo tergov tezkor tes guruhi a'zosi oribjon ergashev hamda qo'rg'ontepa tuman tergov bo'limida o'sha mahalda ishlagan esanali atashevlardan ko'rsa bo'ladi bular tergovda haqiqatda menga nisbatan tuhmat uyushtirishgan даже suddad sud deyapman odil sud men o'zbekiston respublikasida odil sudga ishonaman sudda odil ko'rib chiqishdi sud tomonidan ushbular menga tuhmat qilganliklari med ekspertiza xulosalarini uyushtirganligi asosida ko'rib chiqib ushbu xodimlarga nisbatan odil sud tomonidan xizmat tekshiruvlar xususiy ajrimlar chiqardi men g'azablanib gapirayotganim bu murojaatim bekorga emas qo'rg'ontepa tuman hududida yana bir marta qaytaraman tergov nazorat organi xodimlari zakazga ishlaydi bir tomonlama qaraydi qarang bitta tadbirkorni to'rt yarim oydan bergi hozir o'sha şey, turmada azoblanib o'tiribdi sudga qatnayapti mana endi biz sud jarayonini kuzatdik mana meni murojaatim mana o'z tasdig'ini topmagan holatlar bor ushbu guvohlari zakaz yonida yurgan xodimlari mana qonun ustuvorligi ushbu guvohlar kelib mana zokirjon abdukarim mana guvohlik beryaptida soxta guvohlik beryapti o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz o'ttiz yetti ikki yuz o'ttiz sakkizinchi moddalari bor sudga kirganda ogohlantiriladi yolg'on guvohlik bersam jinoiy javobgarlikka e, tortishga roziman deyapti qarang bular oddiy misol mana ho'p qolganida hujjat yo'qdir mana oddiy bitta fakt mana zikrilloni dubayda bo'lishidan qat'iy nazar o'ninchi oktyabrda biz sakkiz ming uch yuz aqsh dollari berganda guvohlik qilyapti qodirov umidjon haqiqatda berganman deyapti sudda onlayn gapirganda ham men senga berganman deyapti bu o'zbekistonni qonunlari kuchda bo'lsa kerak meni murojaatim o'zbekiston respublikasi prokurori nig'matillo yo'ldoshevga iltimos qilaman ushbu ish yuzasidan tuhmat qilgan yolg'on ko'rgazma bergan guvohlarga qattiq chora ko'rib berishingizni şey so'rayman men yusuf shavkat abdumo'minovich bir ming to'qqiz yuz yetmish ikkinchi yil andijon viloyati qo'rg'ontepa tumani qorasuv shahrida tug'ilganman meni murojaatim oliy sud raisiga hamda bosh prokurorimizga murojaat qilmoqchiman o'g'lim abdumominov shukurullo to'qson oltinchi yilda tug'ilgan maktabni a'lo baholarga bitirib andijon qishloq xo'jaligi institutiga grant asosida kirgan o'qimishli yaxshi o'qigan bola institut bitirgandan keyin tadbirkorlik bilan shug'ullanaman dedi ancha joylarga vakant joylar ishdaga chaqirishdi taklif qilishdi taklifni qabul qilmay fuqaro o'zim tadbirkorlik bilan shug'ullanaman dedi oilada tadbirkor bo'lganimiz uchun qo'llab quvvatladik tunika sexi ochaman dedi yer oldik qurilish qilib bitkizdik yetti kishini ish bilan ta'minlab birgalikda ishlashayotundi yettita odam birga ishlaydi tunikafon tunika mahsulotlari ishlab chiqaradi undan tashqari gilam magazin ochib tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgandi shu meni sog'lig'im yaxshimasligi uchun buni ishlariga aralashmadim o'zim boshqa ishlarim bu qilyapti ish dedik bu yil shu mart oyida qodirov umidjon ariza asosida hech qanday tilxatlarsiz hech qanday hujjatlarsiz o'g'limni ichki ishlarga ariza bilan murojaat qilib olib kirtirib qo'ydi firibgarlik statyasini qo'yishib hozir mana besh oy bo'ldi turmada o'tiribdi sud jarayoni ketyapti biz odil sud hukmini kutyapmiz albatta to'g'ri qarorlarni chiqarib beradi endi shu sudda men shu hamma sudni nimalarida qatnashdim protseslarda ota sifatida bularni bergan arizasidagi narsalar sudda o'z tasdig'ini topmayapti bu yerda juda ko'p narsalar bor u, u guvohlar asosida ishni ko'rib chiqqan detal tilxatlarsiz bir yuz oltmish sakkiz to'rt qo'yib qamoqqa olib kirib qo'ygan hozir turmada o'tiribdi o'g'lim sotdagi e, guvohliklari hamda militsiyaga yozib bergan murojaatidagi narsalar hech qaysi tasdig'ini topmayapti o'zini guvohlari tasdiqlagan zokirjon bitta guvohi yana bitta ikkinchi guvohi ham tasdiqlagan o'ninchi oktyabr kuni sakkiz ming uch yuz dollarni ukasi olib ketdi biz samovarda o'tirib ko'rdik deb guvohlik berdi sudda men shunda o'g'lim zikrillo oktyabr oyida yo'q edi yigirma sakkizinchi iyunda chiqib ketgan dubayga e, o'qish maqsadida ingliz tili bo'yicha dubay sertifikatini olishga harakat qilib o'qib ham ishlab bo'sh vaqtlarda yigirma sakkizinchi iyun ikki ming yigirma birda chiqib ketgan mana pasporti mana dubayga e, kirganligi haqidagi pechat aeroportniki mana bileti shuni dan men o'zim bildimki guvohlar noto'g'ri guvohlik berishyapti şey bu ish menimcha tuhmat bo'lsa kerak endi yana bitta nimada ikki yuz million so'm besh ming aqsh dollari berganmiz tunika sexini ishlatish uchun deb yozish beryapti bu yerda yoz nimasida arizasida ikki yuz millionni o'zim berganman deyapti qodirov umidjon sotga kelganda zokirjon ham qo'shilib men birga olib borib berganman deyapti umidjon aytyapti de, meni ish somoorimda berilgan ikki yuz million so'm besh ming aqsh dollari deyapti guvoh yo'q tunuka sexga olib borib berganmiz eshikni tagida o'zi olib qolgan deyilyapti Nariga e, yoz berganda meni ishxonamdan olib ketdi 757 neft ellik yetti uchga solib pulni olib ketdi deyishgan keyin e, 5000 dollar andijondan bank xodimi kredit bo'limini boshlig'idan qarz olib turganmiz dedi ko'rsatma berdi Bu bola keldi bank xodimi e, taksist qorasuvlik bo'lmagan qo'rg'ontepa rayonga qatnaydigan taksi pochtani olaman deganda tanimagan taksistni keyin rahmonali degan bola kelib qolgan qorasuvlik taniysizmi umidjon ekan degan taniyman dedi sudda ko'rsatma berdi shu pulni berib oryapti olib qolomi degan u bola olmayman men pul ushlamayman degan shopirga beringlar shopir o'zi olib borib beradi lekin u odamni taniyman dedi bank xodimi aytyapti birinchi ko'rsatmasida biri ol berib yubordim pulni oldi degan ko'rsatmani berdi birinchi sud majlisida keyingisida kelib men unaqa bo'lmagan ekan yetti yuz yetmish yetti o'n bir o'n telefonga bergan ekanman dedi keyingi ko'rsatmasida yana o'zgartirdi ko'rsatmasini guvoh rahmanali chet eldaligi uchun onlayn muloqot qildi sod ozod aka sodqi sud boshlig'i gaplashdi rahmanali siz pulni kimga olib borib bergansiz dedi men pulni ushlamaganman dedi shopirga pochta orqali bergan pochta pulini ham shopirga bergan qorasuvga kelganmiz umid akaniga men yetib keldim qorasuvga deganda hokimiyat qorasuv hokimiyatini oldida rahmonali tushib umidjonni ishxonasiga shopir ketgan u yerda deyapti rahmonali hech qanaqa shukurulloh degan gap bo'lmagan umidjon bars taniysizmi degan ha taniyman <produces choices> degan <nationwide> shunga ham pulni shular oldi degan shukurulloh shu qarz shu pulga deb yozish beryapti bu yerdagi nimalar hamma protsesda ko'rdim protsess davomida hech qanday hech narsa tasdig'ini topmadi oddil suddan biz hukmni to'g'ri chiqarib beradi degan umiddamiz prezidentimizni o'n birinchi avgustdagi topshirig'iga binoan sud oliy sud raisi yangi bo'ldi islohotlari odamlarni norozichiligini yo'qotish vazifasi menimcha qo'yildi menimcha sud odil hukm chiqaradi tuhmat qilganlar yolg'on guvohlik berganlar albatta jazosini oladi